mahallani qaranglar haqiqiy o'zbekona mahalla qadrdonlar shayxontohur tumani samarqand darvozaga kelganmiz beshu uch sotixli yer maydoniga ega bo'lgan uyni bugun sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz ketdik bismillah deb mana xonadonga kiramiz uyimiz burchagda joylashgan ko'chamizda тупик ko'rganingizdek. bemalol bu uyda ikkita aka uka yashasa ham bo'ladi sharoitlarni hozir birin ketin ko'rib chiqamiz hovlimizni ko'rishingiz mumkin o'rtada yashil hudud juda ham chiroyli fayzli xonadon ekan va binolarimiz shunaqa g shaklida ko'rinishida bo'yapti. birinchi bo'lib bu tarafdan xonalarni ko'rishni boshlaymiz marhamat bu tarafta ikkita yotoqxonamiz birinchisi bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona va buni yonida ko'rishingiz mumkin ota onalarimiz uchun mo'ljallangan yotoqxona bu yotoqxonaning ichida yuvinish xonasini ham ko'rdinglar endi bu tarafdan yurib kelamiz mana mana shu rakursdan hovlimizni ham bitta ko'rsatib o'tamiz Bu buyoqdan kirganimizda do'stlar 3 ta xonamiz bor birinchi ko'rayotganinglar oilaviy Bioda, ikiti, endi, bu yoqda televizor ko'rib o'tiriladigan xona va nariyo tarafdan eshikni ko'rsatamiz ikkita yotoq xona bo'lyapti endi oshxonaga chiqamiz mana bu eshikdan ham chiqib kirsa bo'ladi hozirgi xonamizga va marhamat oshxonamiz oshxonamizdagi barcha mebel texnikalar qoladi endi uydagi ba'zi bir narsalar olib chiqib ketiladi ba'zi bir narsalar qoladi yurib kelamiz bu tarafdan ko'rishimiz mumkin yuvinish xonasi vanna xonasi bo'ladi va marhamat hojatxonani ko'rasizlar Xo'p, bu joyda yana bitta uh, kichkinagina katelniy xonamiz bor kak кладовка xona bitta endi asosiy binoga chiqamiz do'stlar bu binoga kirishdan oldin mana mana tepa tarafini ham bitta ko'rsatib o'taylik ikkita xonamiz bor mana mana shu tepa qavatimizda u yoqdagi dam olib televizor ko'riladigan xonadan ko'rdinglar zina bor edi ana o'sha zina orqali bu yoqga chiqiladi endi bu yoqdan yana asosiy xonalarga kirishni boshlaymiz bitta kattagina ayvanimiz mana shunaqa ko'rinishda yaqinda o'zi remontlar qilib qo'yishgan ekan bu xonalarni va bu yoqdan yurib kirganimizda kattagina bitta mehmonxonamiz bo'ladi va oxirgi xonamiz mana bu yotoq xonamiz ko'rishinglar mumkin bu yotoq xonamizni buyoq burchagida yuvinish xonalari joylashtirilgan mana bu yerda qaranglar nima deydi an oldin qilinardiyu shu narsani nuqul esimdan chiqib qolaman nomi nima edi komentariyada yoziboinglar devor bilan bir xil qilib bu yoqda garderoblar yasab ketilgan qadrdonlar bu joyimizni egalarini raqamini video ostida qoldiramiz o'rtada maklerlar yo'q narxlar bo'yicha uy egalariga aloqaga chiqib o'zinglar yana batafsil ma'lumotni olaizlar